Assalomu alaykum ko'rsatuvimizning aziz muxlislari. Odob durdonalarining navbatdagi soni yana huzuringizda. Yaratgan ulug' zot insonlarni to'g'rilikka, poklikka, adolatga va barchaga yaxshilik qilishga buyuradi. Bu ilohiy amr moddiy va ma'naviy, zohiriy va botiniy kabi barcha ishlarga tegishlidir. Shu ma'noda ko'rsatuvimizning bugungi mavzuini ko'pchiligimiz bilib-bilmay yo tushunib-tushunmay ko'p xatoliklarga yo'l qo'yotganimiz, ya'ni yomon illatlardan biri haqida yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, atrofimizdagi kishilarga va ayrim holatlarga bo'lgan o'zaro munosabatlarga bo'lgan yomon gumonda bo'lish haqidadir. Mavzu yuzasidan mutaxassislarimizga murojaat qilishdan avval hayotiy voqealardan birini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Voy qo'shni, uyda o'tirib bo'lmaydigan bo'lib qoldi-ya. Boshlarim og'rib ketdi, boshlarim og'rib ketdi. Voy, nimaga qo'shni, tinchlikmi? Tinchlik emas-da, tinchlik emas. Har kuni ana yonimdagi qo'shnim uyda remont boshlagan. Kunniga bir oydan beri tinchlik yo'q. Tarillatib, boshlarim og'rib ketdi-ya. Nima ham derdim? Ana tarillog'ing tezroq buzilsin-da, shetdan ketgin deb qarg'ab o'tiribman-da, nima ham derdim? Gapirmang, qo'shni. Bunaqa narsa meni ham boshimdan o'tgan. Bilasizmi, naqd mana shu tepamdagi qo'shnim bir oy menga tinchlik bermasdan boshimda yong'oq chaqdi. Voy, shuda, shunday jonga deydi. Gapirmang, qo'shni. Voy, qo'shnijon, qalaysizlar? Yaxshi o'tiribsizlar. Yaxshimisiz, aylan. Keling, o'tiring. Bormisizlar? Bormiz, bormiz. O'z ko'rimizda. Nimalar qilyapsizlar? Xo'shsizlar, o'zingizlar endi yaxshimisizlar, bolalar? Yaxshi. Yaxshi, rahmat. Ana qo'shnimiz remont boshlagan-ku. Shu haqida gaplashib o'tirsa, bir oydan beri tinchlik yo'q shularda deb. Juda ham qarg'ish tegida qoldi deysh qo'shni. Lekin men qarqamadim, qo'shni. Remontlar, instrumentlari buzilmasin, remontlarni tezroq qina qilsin-da, shu meni tezroq ishlarni bitirib ketsin-da, boshlarim dam olsin deb duo qildim, qo'shni. Baraka toping, baraka toping. Endi bular ham to'y boshlashganda. Ha, to'y boshlashdi. Ozgina ta'mirlash ishlari ketyapti uyligida. Mayli, qo'shnijon. Xudo xolasa, bizani ham boshimizda bor. Biz ham to'ylar qilamiz, uylarimizni ham ta'mirlaymiz, xudo xolasa. Hammamizni qo'shinlar ahil bo'lsa, yaxshi kunlar bo'lsa. Inoq bo'lsa, xudo xolasa. Bir-birimizni kunimizga yaraymiz shuna. Shuna tezroq bitirib ketsin, ish qilib. Bitirib ketsin tezroq. Ilgari yaxshi bo'lardi. Odamlar agar uy qursa hasharga chiqardi, boshqa qilardi. Ham ma'naviy, ham moddiy tomondan yordam berishardi. Hozirgi kunlarda bilmayman, mana kasallik bo'ldimi, nima bo'ldi, odamlar besabr bo'lib qoldi. Bizda ham xuddi shunaqa voqealar bo'lib qoladi. Uyni ta'mirlayapti. Endi nima qilsin? To'y o'tkazish uchun, bironta tadbir o'tkazish uchun har bir inson uyini chiroyli qilib qo'yib, mehmonlar kelganda havosi kelsin deb ta'mirlaydi. Shu ta'mirlagan paytida qo'ni-qo'shniga ozgina sabr bo'lish kerak. Biri chiqadi, mana taqillatyapti, menga xalaqit beryapti. Nimaga xalaqit beradi? Bu ish, bu ham ish. Bu ham vaziyat. Vaziyatga kirib, qo'shni nimaga yordam beryoring, nima qilsam uyingizni tezroq ta'mirlaysiz deb so'rasa boshqa gap. Bizada ko'plar uyini ta'mirlashdan ilgari qo'shni chiqadi maslahatga, nima qilay? Qo'ni-qo'shningni ogohlantirib qo'y. Besabr bo'lmasin. Oldindan uzrini so'rab qo'y iloji bo'lsa. Harakat qilamizki bir-biriga yarashtirib qo'yishga, bir-biriga yuzimdan qaratishga. Chunki qo'shinchilik ming yilchilik. Yaxshi yomon kuningda baribir o'sha qo'shning yariydi. Odam o'zini yaxshi desa, o'zgani ham yaxshi deb o'ylash kerak. Agar siz odamlarni to'g'risida yomon fikrga borsangiz, yomon fikrda ketaveradi yomon fikr. Yomon fikr bilan birga umr qisqaradi. Odamlarda ichi qoralik bo'lmaslik kerak. Assalomu alaykum, rais bo'l. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Arshar, yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi?
Karimboy, assalomu alaykum, rais bo'l, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat, xonadon. Kimsiz? Oila tinchmi? Rahmat, rahmat. Qani, omin. Omin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Yaxshi kunlar bo'lsin. Xo'p, sizlar bir oz gaplashib turinglar. Meni ozgina yozuv chizuv ishlarim bor. Shularni bitirib olay, ana undan keyin tafsilroq gaplashamiz. Alisher, yaxshimisan? İşlerin yaxşı mı? Bolların yaxşı mı? Rahmat, rahmat. Bak, telefon kısan telefon. Yine kurtarmıyorsan. Aynı. Böyle sen işli odamız. Hmm. Şimdi... Uzini mi yapıyorsan? Daha sonra 300 okul işkere gidi. Şimdi kol koyduram anda. Reis bu halde geç kudum. Hmm. Bana koy. Uzini kaç şamanla uçurdu betki? Ha, şurada sen... Ukamni ham bolalar katta bo'lib qoldi. O'shanga mahallada bir ijro bo'lsa. Kirmay tursam bo'lar ekan. Yana nimalatib qo'ydim. Hozir qarsan so'rab qolsa nima deyman? Qani beraman, mana beraman deb bir pasda yarim yil o'tib ketibdi. O'yla, o'yla Karimboy, biror gap bilan chavutmasam bo'lmaydi-yu, bir bahona topishim kerak. Ha dostum, sağlıkları yansın mı? Uylanıp kaldın. Ha, şurada sen... Ortağım sen her şey. Bir gap açsam mı ki, açmasam mı ki? Uylanıp durdum sanki. Menge tek işliği gap bu sayede sende. Ha, tunu günü. Hı hı. Kam kespim bile. O kadar kırdı kafeyi. O. Kırsı, ayağına oturup da orta yaşlı erkeğe bile. Hayran kaldım, kursan oturuş orada. Anık kurduyum ben ayağım mı? Hı, kurdum. Peşem günü saat 12 yarım birledi. Hı. Yani erkek kişi orka meçhesi ki Türkan için önce tan olmadım. Belki merkezim mi ki, ya ülkesim mi ki, karnılaşı bozsa kere edip indemedim. Peki hatunuyla külüşüp, renglerse oturuş orada. Anık peşem günü saat 12'den bir atrofida ko'rdik, to'g'rimi? Ha, birda ko'rdim, soat 1 edi. Abet tushlik edi. Do'stim, qachon shunaqa hazillaringni, yolg'onlaringni to'xtatasan, ha? Undan ko'ra qarzingni to'lagin. Agar bilsang, payshanba kuni soat 12 dan 1 gacha uyda bola chaqam bilan, kelin bilan tushlik qilib o'tiruvdik biz. Tushundingmi? Seni bilmasam ham mayli ki. Qanaqa insonsan o'zi? Alisher. Rais bo'la. Men bor o'zi. Men hujjatga keyin kirarman. Uzr, ha? Mayli. Karimboy. Kap-katta odam. Yana boshladingmi? Bo'y sen qachon tashlaysan mana shu g'alami soatatingni. Odam ko'rsa havas qilgudek ukang bor. Bir oliy janob insonni farzandisan. Sani nima jinimni bilmayman. Men nima qildim, rais bu? Ya bu nima qilmaganingmi? Bu seni mana shunaqangi bilib bilmay aytgan gaplaringni orqasidan mahallada nechta oila buzilib ketay dedi. Esingdan chiqdimi? A bu yon qo'shning Shuhrat akani boshiga ne kunlari somadi? A yo'lni boshidagi Yoqubjonni o'g'li bilan kelinini hayotini sal qoldiku buzib yuborishingga. Mana shunaqa bo'lar bo'lmas oldi qochdi gaplaringni. Ayt. O'ylab ish qilsang bo'lardi. Rasu bularni gapirasiz. Ayb bular qilgan aybdor manmanmi hozir? Senga o'zi nasihat uol. Karimboy, qo'shnilariga tuzoq qo'yish arslonga yarashmaydi. Bilib qo'y, bugun seni chanqog'ingni bosayotgan suv ertaga seni cho'ktirib yuborishga hech gap emas. Uyat. Menga qara.
اگر سنگه اوی جای کره بولدگان بسه بارگنده باشقه یادن خدر بو مخلده سنگه اخشگرلگه اوی یوق سفر یوانده Ailəvi tənəzzüllərini səbəbi, ortada bir-birdən heç bir yamanlıq ötməgən, xil ötməgən, ənçə il dost bəgən dostlarının ortasındakı aqibətli ketişi, köp nərsələ, qarındaş rollarının ortasından siləy rəhmi qötərilişi səbəb bu atkən, qarındaş rollarının ortasından siləy rəhmi qötərilişi səbəb bu atkən illətlərdən bittəsən, oşə, doğru bir gümanlarqə barış. Allah vəzini kəlamı Qur'anda mərhəmət qilədi ki, Hucurat surəsində ey iman keltirgənlər, odamlarni to'g'risida noto'g'ri gumonga bormanglar. Sarvari koinot payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarini bir muborak hadislarda marhamat qilganlarki, eshitgan narsalarni ko'zinglar bilan ko'rmaguncha, uni tegi yetmaguncha tekshirmasdan turib o'zga odamlarga yetkizgan odam o'ta gunohkor dedilar. Yana marhamat qilgan ekanlarki, 3 xil balo bor. Uch xil illat bor, mani ummatimni qutulishi og'ir bundan deganlar. Shundan birinchisi hasadgo'ylik. Insonni qalbida bu hasad ikkinchi insonga, birovga xudo davlat beradi, birovga omad beradi, birovga farzand beradi. Xudo bergan baxtni, omadni ko'rolmaslik bor. Hasad emas, havas bilan yashaylik. Ikkinchisi irim-sirimlarga berilish, ya'ni shumlanish deymiz. Ezgulikni orqaga suradigan odamlar bor. Qur'onda yo'q, hadisda yo'q, qilinsin degan hukm yo'q, lekin odamlardan eshitilgan gap ilmsizlik orqasida shu ilmlarni orqasidan quvadiganlar bor. Uchinchisi badgumonlik. Qaysi bir insonning qalbida zarracha bir gumon paydo bo'lsa, iymon ketadi. Erkak erkaklik bo'lish kerak, serhimmatlik bo'lish kerak, qalbi erkak bo'lish kerak. Bizda ming afsus, mana-mana mahallada uchratyapman, ko'proq erkaklar g'ibatchi bo'lib qolyapti. G'ibatulloh Tuhmatullayev deb nom ham qo'ydi o'zi ba'zi birlariga. Chunki mana qarang, mana uni naq qilyapti. Voy, mana buni qaranglar, mashina olibdi. Voy, mana nima, yaxshi-ku. Voy, baraka topkur, qo'shningning mashinasi bo'lsa, ertaga boshingga ish tushsa, o'sha labbay deb javob berib, uzoqini yaqin qiladi. Yo'q, ayol kishining orqasidan gapirishyapti. Endi bu nimadan dalolat beradi? Ma'naviyat, ma'rifat yo'q. Ichki dunyosi juda ham qashshoq. Davud alayhissalom duo qilganlarida Allohdan 4 ta narsani so'rar ekanlar. Parvardigor, shu 4 ta narsani menga mukammal qilib bergin. Birinchi so'raganlari dunyo bergin. Bergan dunyoing buyuradigan bo'lsa bergin. Ikkinchi so'raganlari farzand, boshqa balo bo'lsa bermagin dedilar. Uchinchisi qarmasdan turib sochimni oqartiradigan yomon jufti haloldan o'zing asragin dedilar. To'rtinchisi orqamdan yomon gumon qiladigan, mana obro'yimni to'kadigan, qilmagan ishimni qildim deb bo'ynimga qo'yadigan, gumon bilan tuhmat qilib xonadonimni buzadigan, do'st yorlarimdan judo qiladigan yomon o'shnaqa badgumon insonlardan o'zing saqlagin deb Davud alayhissalom duoda so'ragan ekanlar. Eng yomon narsalardan bittasi mana shunaqa badgumonlik, odamlarni qalbiga shubha solish, odamlarni bir-biridan judo qilish. Kimdir uyini sotayotgan bo'lsa, baraka topkur, o'zingga o'xshagan odamga sot, yaxshi odamga sot, ertaga bizni qiynalmaylik deb gapirish kerak. Biz ham shunaqa deymiz. Biz ham xohlaymiz mahallamizga yaxshi odamlar kelsin. Endi qanaqa odam kelishini qat'iy nazar, harakat qilamiz o'zimiz tomonga uni burib olishga. Assalomu alaykum. Voy, yaxshimisiz?
Voy tövbe qıldım. Yaxşı mısınız? Rahmat, rahmat. Voy tövbe qıldım. Uyda kelin turib, siz supuryapsizmi? Ay, sizni qarang-u. Voy tövbalar. Bilasiz-u, endi kelinim og'ir oyoq. A unga uydagi ishlar ham yetadi. Ko'z tegmasin deyman-da, opa. Voy voy, ayapsiz-da, a, ayapsiz. Shunaqa yaxshi ayolsiz-da, Dilbar opajon. Voy voy, voy voy. Mana naberalik qiladi-yu, ayamayman, opajonim. Voy voy. Xudoga shukr. Voy voy. Dilbarxon, gapirasiz-da. A mana biz ham mish tay qornimiz bilan hovlilarni. Menga qarang, ko'chani aytayim, aytmaysizmi ko'chani? Hali u yoqdan, bu yoqqa, bu yoqdan, bu yoqqa supuraverdik. Hech narsa qilmagan. Ha? To'g'ri. Sizni birov ayamabdi ham qarang. Ayamabdi. To'g'ri, opam, to'g'ri. Endi yuribmiz ishlab. O'sha payt boshqa edi, endi hozir boshqa. Endi baribir nima deydi? Men supurish menga yoqadi, opajon. Men nimagadir shu supursam, ozgina ish qilsam, qanaqadir yengil tortaman. Voy Dilbar opajoni, biram yaxshisiz, aynanib ketasiz-da. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Mayli, mayli. Umr uzoq bo'lsin, ilohim. Ilohim. Kelinlarimizni. Ilohim baxtli bo'lsin, qo'shgani bilan qo'sha qarisin, ilohim. Ilohim, ilohim. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Dilbar opajon, umri ziyoda bo'lsin, ilohim. Ana kim? Qaysini aytyapsiz? Ana, ana, voy, Malikami? Voy, erimini kelyapti, qani. Qizim. Qizim qotib qoldi. O'zim o'rgilay. Malika mi rostana? Malika, Malika. Assalomu alaykum, opajonlarim, yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Yaxshi turibsizlarmi? Voy, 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 alaykum assalom, alaykum assalom, yaxshimisizlar? Voy, shirin qiz. Voy, shirin qiz. Katta qiz bo'lib qolsan-ku. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi turibsizmi? Yaxshi turibsizlarmi? Tuzingiz? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Qale, uydagilaring. Ketaman. Xo'p. Xayr. Xo'p, sabr qiling. Yaxshi yetib oling. Uydagilarga salom. Xayr. Oyini ko'rgan keldingmi? Voy, qanday yaxshi. Salom degan. Mana qop chiqinglar. Xo'p, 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 xo'p. Qarang. Oy, biram yaxshi qiz, biram yaxshi qizdi, opa. Ha, yaxshi. Voy, suvchilar rassa ko'pida. Voy, keti uzilmadi ya, keti uzilmadi. Voy, qaynanasi 10 marta keldimi? 15 marta keldim, bilmayman, baribir olib ketdi-da. Yo'q. Ha, yaxshi qizni baribir biladi-da odam. Shuncha kelib ketdimi? Ha, voy. Diliga yoqqan ekan, mana kelin qilib olib ketdi. Lekin opa, kimdir mahallada shu qizni yomonlabdi, qarang. Voy tovba, odamlar ham har xilda. Ko'rolmaydiganlar ko'pdi. Kim yomonlabdi ekan? Hayronman. Hayronman. Shu mahallada yomon odamlar ham ko'pda, yomon odamlar. Gapirmang, gapirmang. Ko'rolmaydimi? Ko'rolmaydi, ko'rolmaydi. G'alamislar ko'pdi. Bilmadim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sonlaringiz yaxshimi? Mumkinmi 1 minutki? Yaxshimisiz? Shu yerda Komila opa xonadorlariga kelgandim. Qizlari Malika xonni surishtirib yuruvdim. O'shanga ozgina. Ha, Komila xonmi? Voy, Komila xon juda yaxshi taniyman. Qo'shnimizga axir. Ha. Komila opa qizlari Malika xonni surishtirib yuruvdim. Mash mahallada yashaysiz, agar bilsangiz, tanisangiz so'ramoqchi edim shularni. Voy, Komila xonni mendan so'rang-da, mana qo'shnisi bo'lib turaman. Voy, rahmat. Qanday? Ular, masalan, men ular haqida gapirsam, Komila xonni xo'jayinlari o'tgan yili qazo qilganlar. O'sha ichkilikdanmi yo bironta bir kasallikdanmi, uni bilmadim men. Lekin haligi o'g'illari. U haqida uncha yaxshi bilmayman, o'g'illar haqida. Qizlari Malika, lekin qaytadir ishlaydi-da. Qaytadir ishlaydi. Shu Malika xon kerak edilar. Voy, menga qarang, aynalib ketdi. Labbi. Mana shu ko'zingizdan bilinib turibdi-da, yaxshi insonligingiz, qarang. Rahmat. Xudo xolasa, ilohim ish qilib, yaxshi joylardan ato qilsin farzandlaringizga, ilohim. Mana hamma ham o'g'il qiz o'stiradi. To'g'ri, to'g'ri. Mana meni ham mana shu. Mana meni ham, meni ham.
bo'yiga yetgan, balog'at yoshiga yetgan qizlarim bor. Mana qizlarim yaxshi joylarga ato qilsin, siz ham qizlaringizni. Ha, ilohim aytganingiz kelsin, ilohim. Endi qarang, Malika xon to'g'risida yana gapirsam sizga. Arixni ham bilmaydi, salomni ham bilmaydi. Ertamatdan chiqadi, ketadi. Qachon keladi, Alloh biladi. Menga qarang. Bilib turib nima qiling, surishtiring. Seni mayli, endi yog'ini o'zim turib surishtiring. Odam bilib bo'lmaydi, ichini bilib bo'lmaydi. Hammamiz ham shunday bo'laylik. Endi senam rahmat. Endi va o'zim kirib bilib ana qilib chiqa qolay. Rahmat. Yo'q. Rahmat. Ha. Mayli, rahmat. Bo'pti, rahmat. Rahmat senam. Xo'p, rahmat. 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 Qarang. Baxti bor qiz ekana. Erini qarang. Mashinadan tushirib qo'yadi, qizlarni qarang. Bir ham shirin. Havas qilsa arzugudek oila. Ilohim, sizni ham qizlaringizni baxti ochilib ketsin opajon. Amin. Ilohimda baraka bor. Aytganingiz kelsin ilohim. Shular baxtli bo'lsin. Ilohim taxtli bo'lsin. Hammamiz ikki birdek bo'lsin. Allohim baxti taxtli qilsin shularni. Ilohim. Opa. Ilohim baxti bo'lsin. Endi ko'p katta ayol kishi agar hovlisini o'zi supurayotgan bo'lsa, buni hech aybi yo'q. Yosh kelinni ko'pchilikni ko'rgazmasiga chiqargandan ko'ra, men qari bo'lib o'zim chiqqanim yaxshi. Homilador ayol bo'lsa, yaxshi yomon ko'zli bor. Ko'zdan asragan. Ming rahmat o'sha qaynanaga. Ming rahmat. Endi bu ayol ikkinchi ayol uni muhokama qilgan, demak, o'zini uyida shu muammo bor. Keliniga agar so'zi o'ta olmaydigan bo'lsa, bu shu o'zini fikrini boshqaga to'nkayaptiki, bu so'ziga o'tmay o'zi kirib tupuryapti. Yo, bu noto'g'ri. Umuman olganda, bilasizmi bir narsaki, odamlar o'ziga xulosa qilish kerak har bir narsadan. Har bir qadamimiz nazoratda. Agar o'zimizda ta'sir ko'rsatilmasa, farzandlarimizga ta'sir ko'rsatiladi. Har bitta yomon ishimiz. Mana shunaqa voqea bo'lganki, yaxshi qizlarni yomon deb sovchilarni qaytargan. Lekin mana hozir 30 dan oshgan qizi haligacha turmush chiqa olmayapti. Hayotda bu narsa bor. Bundan bir necha yil muqaddam bitta oilani buzilib ketishiga sababchi bo'lgan narsalardan bittasi bu gumon. O'sha bekatda turgan paytda bir begona erkak bilan sana ayoling gaplashib turibdi degan gapni yerlariga olib kelishgan. Harchand ayol o'zini oqlashga harakat qilsa ham, isbotlashga harakat qilsa ham quloq solmagan, ko'zi ko'r bo'lib qolgan. Oilalar o'rtada buzilishiga sabab bo'lib qolgan. Oxirida ma'lum bo'ldiki, 10 yil bir maktabda o'qigan, bir sinfda o'qigan sinfdoshi bilan ancha yil ko'rishmasdan uchrashib qolgan paytda gaplashib turganini odamlar boshqacha bir ta'vil qilishgan, o'shani erlarga yetkazishgan. Shu gapni oqibatida 3 kundan alangalar paydo bo'lib, butun boshli oila buzilib ketishgacha borib yetganda shu narsani to'xtatgan paytimiz bo'ldi, ularning xatolarini tushungan odamlar bo'ldi. Mana shunaqa noto'g'ri gumonlarga hali aytilganday Rasulullohning hadislarida eshitgan gapingizni tekshirmasdan turib odamlarga yetkazish o'ta gunohkorlik. Bir gapni eshitamiz ko'chadan, bir inson to'g'risida. Uni olib borib boshqa odamlarga boshqacha qilib tushuntiramiz. Ana bu narsa juda ham yomon narsa. Odamlar to'g'risida noto'g'ri gumonlarga o'zimiz eshik ochamiz, gunohkor bo'lib qolamiz. Ikkinchi bo'lgan voqea xonadonda pul yo'qolganligi tufayli bu ko'p joylarda bo'ladi. Yolg'ondan bir o'sha paytda ma'lumot berilgan, homilador bo'lgan bir insonning farzandi shu xonadonning kelinidan gumon qilingan, kelin siquvga olingan. Har xil gaplar bo'lgan, ota-onalar o'rtaga tushgan, qudalarning o'rtasiga sovuqchiliklar tushgan. Mahalladan odamlar o'rtaga aralashgan, har qancha qasam ichsa ham, o'zini oqlashga harakat qilsa ham quloq solmasdan san o'g'risan degan gaplarni gaplashgan. Bechora bir insonning farzandi, homilador kelin og'ir ahvolda tug'ruqxonada o'zini jonini saqlab qolishgan, bolasi o'lik holatda tug'ilgan. O'zini ruhiyatiga, salomatligiga bu gaplar ta'sir qilgan. Oxirida pul o'sha qo'yilgan joydan topilgan, xayol bilan bir o'rinni orasiga qo'yib qo'ygan ekanlar. Ana undan keyingi afsus nadomat juda ham og'ir bo'ldi. Ana shu bitta tarqalgan o'sha gumon odamlarning orqasidan paydo bo'lgan
yomon gumonlar insonlarni bir-biriga nisbatan dushman qilib qo'yibdi. Tug'ilgan onani qornidan tushgan jigarlar bir-biriga qiyomat didor bo'libdi. Farzandlarning o'rtasida ixtiloflar tug'ilibdi. Mahalla ko'yidagi qarindosh urug'lar orasidan qil o'tmagan oshna og'aylarning o'rtasidagi munosabatlarni sovuqlashishi ham mana shunaqagi gumonlarning orqasidan paydo bo'libdi. Shunday gumonlardan saqlanishimiz kerak. Umuman gumonga borish kerak emas. Yaxshi fikrga borish kerak. Yaxshi fikr. Gumon hech kimdan gumon qilish kerak emas. Ana anaqami, mamnaqami deb o'ylash kerak emas. Yaxshi fikrga. Qachon yaxshi fikrga borsangiz, o'sha yaxshi fikr oldinga surib ketaveradi. Agar odam yomon fikrga o'tsa, o'sha yomon fikr miyada qoladi-da, shu fikr bilan qalbiga tushib, shu fikr bilan inson yashaydi. Avvalambor odam o'zini mustaqil fikrga ega bo'lish kerak. Mustaqil fikrga ega bo'lish uchun aql zakovatli, yuqori ma'naviyatli bo'lish kerak. Yuqori ma'naviyatli bo'lish uchun inson kitob o'qishi kerak. Qancha ko'p o'qisangiz, badiiy adabiyot o'qiysizmi, diniy adabiyotlarimizdan o'qiysizmi, odamning fikri kengayadi, dunyo qarashi kengayadi. Keyin yana bir ota-bobolarimizdan qolgan bir naql bor. Biriga qarab fikr qil, biriga qarab shukr qil. Yomonni ko'rdingmi? Allohga shukr qilki, sen shunaqa emassan. Yaxshini ko'rdingmi? Yaxshi fikr qil, men ham shunaqa bo'lay. Mening farzandlarim ham shunaqa bo'lsin. Ichqoralik yomon insonlarga. O'sha biz yaxshi bo'lishga hammamiz harakat qilishimiz kerak. Mana hozir 3 ta lavhani ko'rdik, uchchalasida ham qarangki, baribir yaxshi fikrlik yutib chiqyapti. Og'zingdan chiqqan har bitta gapning hisobi bor. Payg'ambarimizdan hadis borki, qilich bilan jarohat bersang, qilichi yarasi bitib ketadi, lekin tilla yarasi bitmaydi. Tilla yarasi og'ir bo'ladi. Mana shunaqa o'sha iymon bo'lsa, agar qalbida Xudodan qo'rqsa, og'zidan chiqayotgan har bitta gapni hisobi yaratganda dargohida muqarrarligini bilgan odam فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ misqolcha qilingan yaxshi ishni ham mukofoti bor, misqolcha qilingan yomon ishni ham jazosi bor. Buni jazosi muqarrar-ku deb shuni dilidan o'tkizgan odam, mas'uliyatni sezgan odam bu gapni gapirmaydi. Ko'pincha o'sha hal etdimi, dunyoni yutmoqqa qodir bo'lgan, qalbida iymoni bo'lmagan odamlardan kelib chiqadi bu gap. Shu narsani o'zida iymon o'sha insonda mukammal bo'lsa, Allohdan qo'rqsa, gapirayotgan har bitta gapiga javob beradigan vaziyat bir kun emas, bir kun boshimizga kelishini tasavvur qilgan odam shu narsalarni dilidan o'tkazish kerak. Rasululloh aytganlarki, haqiqiy hisobdan oldin o'zingizni hisob qiling. Haqiqiy hisob yaratganning dargohida bo'ladi, lekin o'zingizni sarhisob qilib turish kerakki, nima qildim men? Ertaga bu qilingan og'zimdan chiqqan gap uchun javob qanday bo'lar ekan? Ya'ni Luqmon alayhisalom shunda bir ta'lim bergan ekanlarki, gapirganlaringizda odamlarga hech bir dilini ortmasdan gapirasiz. Bir insonning ko'nglini og'ritmasdan, diliga azor bermasdan gapirasiz. Bu fasohatni, balog'atni siz kimdan o'rgangansiz deganlarda ko'zi ko'r odamlardan degan ekanlar. Qanaqa qilib ko'zi ko'r odam sizga notiqlikdan fasohatdan, odamlarga muomala qilishdan ilm berishi mumkin deganlarda, yo'q, to'xtanglar. Ko'zi ko'r odam qadam boshdan oldin obdon yerni silab ko'radi. Qadam hassasi bilan tekshiradi. Qadam bossammikin, chuqurmikin, yo'lda tekislik bormikin, chuqurlik yo'qmikin, oyog'im toyib ketmasmikin, ishonch hosil qilgandan keyin o'sha qadamini bosadi. Men ham gapirishdan oldin o'ylab gapiraman. Shu gapni gapirsam bir insonning dilini vayron qilmasmikin men? Shu gapirgan gapim bir insonning oilasiga ta'sir qilmasmikin? Shu gapirgan inson gapirsam bir insonning obro'siga, boshqa jihatlariga ta'sir bo'lmasmikin deb o'ylab turib gapiraman degan gapni gapirgan ekanlar. Haqiqatan ham insonlar qalbida badgumonlik, hasad bo'lmasligi ulug' fazilatdir. Chunki bunday insondan aslo yomonlik chiqmaydi. Xulosa o'rnida Hazrat Umar radhiyallohu aytgan nasihatlardan misol keltiramiz. Mu'min birodaring og'zidan chiqqan so'zdan faqat yaxshi gumon qilgin. Chunki sen o'sha so'zni yomon bo'lsa ham yaxshilikka yo'yishga imkon topasan.
Bugungi ko'rsatuvimiz yuzasidan bildiriladigan fikr va mulohazalaringizni albatta biz bilan bo'lishasiz degan umiddamiz. Buning uchun esa ekraningizda namoyon bo'layotgan Telegram manzilimizni yozib olsangiz bo'ldi. Alloh taolo barchamizni o'zgalar haqida faqat yaxshiliklarni o'ylashga qodir qilsin. Navbatdagi ko'rsatuvlarimizda yana diydor qadar uchrashguncha omon bo'ling, xayr.